bo'lmadi, ishim bo'lmadi deb 140 so'm dushda bayradi. Sotsialni 140 qo'yamiz kerakda. Ha? Yo'q, qo'shimda aytyapsizmi? Ha, 140 so'm ishlab. Sotsialni deb. Ha, sotsialni shu qo'yamiz. Avariya bo'ldim, shunim, avariya bo'ldim. Yo'q, nima unday deyman? Avariya bo'ldim, urdi. Qayerdasiz? Stop. Qayerdasiz? Keling, mana yerga, ishonba urdim mashinada. Yo'q, bilan. Qayerdasiz? Anoda, mana zendimga qarab keling. Bo'ldi. Are you crazy?